Dadajonim, sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Sizga mustahkam sog'liq, boqiy umr, barcha rejalashtirgan ishlaringizda omad tilab qolaman. Bizni ko'tarib voyaga yetkazgan kuchli va mehribon qo'llaringiz aslo dard ko'rmasin. Sizga oilamizdagi barcha narsalarni oqilona, donishmandlarcha hal etishingizda, har qanday ezgu maqsadlar bilan yo'g'rilgan ishlarda zo'r muvaffaqiyatlar cho'qqisiga erishishingiz tilakdoshiman. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklab, qalbingizga quyosh haroratini, bitmas tuganmas farovonlik bilan yo'g'rilgan dorilamon va bekamu ko'z hayot kechirish baxtini astoydil tilab qolaman. Barcha kunlaringiz xayrli bo'lsin. G'alaba nashidasi sizga yor bo'lsin. Xonadonimiz to'g'ri doimo sizni